IELTS imtihonining speaking qismida fikrimizga sabab keltirishdan oldin ba'zi holatlarda due to jumlasidan foydalanamiz. Biroq ba'zi holatlarda ushbu jumlani noto'g'ri talaffuz qilib qo'yamiz. Ya'ni due deb talaffuz qiladiganlar ham topiladi. To'g'ri javob due, ya'ni u tovushi bilan bo'lish kerak. Bundan tashqari ba'zilar d deb talaffuz qilishadi. Va holanki ushbu tovush z bilan almashtirilishi kerak. Demak, die emas, due desak to'g'ri bo'ladi ekan. Keyingisi t desak to'g'ri bo'ladi. Ba'zilar esa buni tu deb qo'yishadi. Demak, eng to'g'ri javob due to bo'ladi ekan.